Xabaringiz bor, joriy yilning 29-mart kuni AOKda Adliya vazirligi axborot xizmati rahbari Sevara O'rinboyeva O'zbekistonda FHDYo organlari nigohni qayd etishni vaqtincha to'xtatganligi to'g'risida xabar bergan edi. Respublika maxsus komissiyasining 30-maydagi xabariga ko'ra, yashil hududlarda cheklangan tartibda to'ylarni 30 kishidan ko'p bo'lmagan hamda sanitariya va gigiyena talablariga qat'iy rioya qilgan holda o'tkazishga ruxsat berildi. Ijodiy jamoamiz bilan Olmaliq shahar fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi mudirasi Saodat Mirzayevaga nikoh qayd etish karantin davrida qay tartibda ishlayotganligi to'g'risida bir qator savollar bilan yuzlandik. Respublika maxsus komissiyasining 30-may kunidagi qaroriga asosan, demak, nikohni qayd etish borasida, ya'ni to'y hashamlarini tashkillashtirish borasida 30 kishilik tantanalarni, to'y marosimlarini o'tkazish tartibi belgilab berildi. Mana shu tartibga asosan aynan yoshlarimiz tanishtiriladi, tartib bilan tanishtiriladi. Ya'ni shu 30 kishilik to'ylarni tashkil etishda qarindosh urug'larni jalb etgan holda, yaqin qarindoshlarni jalb etgan holda, boshqa viloyat, boshqa tuman, boshqa shahardan mehmonlardan cheklangan holda, karantin qoidalariga rioya etilgan holatlarda to'yni o'tkazish tartibi bilan tanishtirib o'tiladi. Quvonarli tomoni shundaki, yoshlarimiz, aynan Olmaliq yoshlari haqida gapiradigan bo'lsam, Olmaliq yoshlari juda ham bu masalada quvontiradigan holatlari borki, ular bilan o'tkazilgan savol-javobda ular haqiqatan ham shu to'yga o'zlari rozi ekanliklarini, tushkunlik vaziyat emas ekanliklarini, bundan o'zlariga to'g'ri xulosa chiqarganliklarini, hattoki shunaqa savol-javoblarimiz bo'ladiki, mana shu to'y hashamga rejalashtirilgan mablag'laringizni iqtisod masalasi, qanaqa rejalashtiryapsiz degan savollarimizga shunaqangi bir javob qaytarishdiki, iqtisod qilingan pullarini o'zlarining kelajaklari uchun sarflashlari yoki bo'lmasam o'zlariga bir texnik jihozlar sotib olishlarini rejalashtirishgani, iqtisod qilingan mablag'lar hisobidan ham rejalari bor ekanligini ko'rishimiz mumkin. Demak, yoshlarimiz FHDYo bo'limiga ariza bilan murojaat qilishgan paytida o'zi umuman FHDYoni tartibi qanaqa, ish tartibi qanaqa, qanaqa tashkil etdik. Ma'lum bir muddat bo'ldiki, karantin davrida, demak, bizga shunaqangi topshiriq berildiki, ro'yxatga olish holatlarimizda cheklovlar o'rnatildi. Ya'ni faqat tug'ilish bilan o'lim holatlarini qayd etdik. Ya'ni to'xtatib turdik shu holatdan chiqib olishguncha. Chiqqanimizdan keyin yana bizga shunaqa ruxsatnoma berildi. Mana shu karantin qoidalarini rioya etgan holda ishni tashkil etish. Ishni tashkil etish, demak, fuqarolarning qabulidan boshlanadi. Fuqarolarimizning qabulini agarda e'tibor berib qaragan bo'lsangiz, xonalarimizda qabul etish emas, balki fuqarolarning yoniga chiqib, o'rtadagi masofani saqlagan holda, har bir fuqaro o'rtasidagi masofani, o'sha aytilgan 2 metrlik masofani saqlagan holda, karantin qoidalariga rioya qilgan holda fuqarolarimizning qabulini boshladik. Bu faqat nikoh bilan bog'liq bo'ladimi, tug'ilishni qayd etish bilan bog'liq bo'ladimi, o'lim holati bo'ladimi? Demak, alohida tartibda fuqarolarni qabul qilishni tartibga soldik. Shu asosda fuqarolarimizni qabul qilib kelib turibmiz. Endi yoshlarimiz ariza bilan murojaat qildi, arizalarini qabul qilib oldik. Qabul qilganimizdan keyin biz o'zimizning elektron bazamizga kirgizamiz ularni arizasini. Shu asosida ularga boyaga aytgan suhbatlarimizni o'tkazib bo'lganimizdan keyin ularga birinchi o'rinda tibbiy ko'rikka yo'llanma beramiz. Ya'ni tibbiy ko'rikdan o'tishlari uchun mana shu 2 haftalik muddat davomida ular tibbiy ko'rikdan o'tishlari kerak bo'ladi. Tibbiy ko'rikdan o'tish tartibi bilan tanishtirib o'tamiz, yo'llanma beramiz. Ikkinchi qiladigan yo'llanmamiz bu mahalla fuqarolar yig'iniga yana bir yangi oila barpo etilayotgani haqida, yangi oila qurilayotgani haqida xabarnoma beramiz, xabarnoma yuboramiz. Yoshlarimiz tibbiy ko'rikdan o'tib kelishgandan keyin yana murojaat qilishadi, tibbiy ko'rik natijalari bilan tanishishadi hamda nikoh qayd etish kunini belgilashimiz mumkin bo'ladi. Yana bir boshqa holatlarimizda, masalan, tug'ilish holatida, demak, oilaga bir yangi mehmon kelganligi bilan kelishadi, hujjatlarini olib kelishadi. Fuqarolarimizni qabul qilgan paytimizda albatta karantin qoidalariga rioya qilgan holda, boyga tibbiyot niqoblarini, tibbiyot qo'lqoplarini kiygan holda, ham o'zimizni, ham fuqarolarni himoyasini o'ylagan holda tug'ilishmi, o'limmi holatlarini hammasini tartib darajasida qabul qilishga harakat qilyapmiz. Hozir shunaqangi tartibda bo'lib turibdiki, demak, mana fuqarolarimiz murojaat etgan paytda ikki tarafdan bittasi aynan mana shu Olmaliq shahriga taalluqli bo'lish kerak. Masalan, kelinimiz yoki kuyovimiz Olmaliq shahrida doimiy ro'yxatda, yoki ikkinchi taraf boshqa bir viloyatda ro'yxatda turadigan bo'lsa, ikkalalari umumiy asosda murojaat qilishadigan bo'lsa, arizani qabul qilamiz. Yoki bo'lmasam, ariza qabul qilishi, yuborishi imkoniyati mavjud bo'lmasa, birgalikda kelishi ilojisi bo'lmasa, demak, ular my.gov.uz sayti orqali
elektron ariza shaklida hujjatlarini rasmiylashtirishadi, o'zlariga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni to'ldirishadi, bizni elektron pochtamizga yuborishadi. Mana shu elektron pochta orqali biz arizalarni qabul qilamiz. Hatto kamchiliklari bo'lsa, demak, unda albatta o'zlarining telefon raqamlari ko'rsatilgan bo'ladi. Biz ularga telefon raqami orqali aloqaga chiqamiz. Tegishli bo'lgan ko'rsatmalarni berishimiz mumkin bo'ladi. Agar arizalarda xatoliklar bo'lsa, ularni to'g'rilash imkoniyatiga ham egamiz va mana shu elektron ariza holida kelgan kunidan boshlab biz arizani qabul etamiz. Hamda qabul qilgan paytimizdan boshlab ularga tibbiy ko'rik haqida yo'llama berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Nikohni qayd etish holatida debet yoshlarimizdan birinchi o'rinda ularning shaxsini tasdiqlovchi hujjat talab etiladi. Yoshlarimizda shunaqangi bir tushunmovchiliklar bo'ladiki, shaxsimni tasdiqlovchi hujjatimning nusxasi bor, opa. O'zi palon joyda, o'zi u joyda, bu joyda olib kelish imkoniyatim yo'q degan. Lekin bu qat'iy o'rnatib qo'yilgan tartibki, nikoh qayd etish uchun albatta yoshlarimiz shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan murojaat qiladi. Shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan birgalikda agarda ularda tartib bo'yicha 2-chi, 3-chi tartibdagi nikoh bo'ladigan bo'lsa, oldingi oilaviy holat haqidagi nikoh qayd etilgan, nikoh bekor qilingan yoki bo'lmasam 2-chi tarafning vafot etgani haqidagi guvohnoma shu kabi hujjatlarni taqdim etishadi. Shu bilan birgalikda agarda lozim topadigan bo'lsak, viloyat arxividan, viloyat fuqaro arxividan ularni avval nikohda turgani yoki turmagani haqidagi ma'lumotnomani ham talab etishimiz mumkin bo'ladi. Buni hozirgi kunda eng oson yo'llardan bittasi biz ularni mana shu davlat xizmatlari markaziga yuboramiz. Davlat xizmatlari markazi tomonidan xohlagan bir viloyatdan 3 kunlik muddat ichida mana shu ma'lumotnomani olishlari va taqdim etish imkoniyatlari mavjud bo'ladi. Demak, nikohni qayd etish bu qaysi holatda bo'lishidan qat'iy nazar, yangi oila qurilishi bu yoshlarimiz uchun juda ham mas'uliyatli, juda ham quvonchli kunlardan bittasi, ularni butun hayotida muhrlanib qoladigan kunlardan bittasi. Shuning uchun ham bugungi kunda Olmaliq shahrida bu shunaqa tartib o'rnatdikki, ya'ni biz oilalarga chiqib, boyga 30 talik to'yiga yana qo'shilib 31-si bo'lib borgandan ko'ra biz yoshlarimizga taklif etamiz, agarda bu ixtiyoriy o'zlari xohlasalar, o'zlarini bittadan dugonalarini, o'rtoqlarini, guvohlarini olgan holda mana shu o'zimizda juda ham bir chiroyli qurilgan muhtasham binoimiz, muhtasham tantanalar zalimiz bor. Mana shu tantanalar zaliga kelib, rasmiy jihatdan nikohlarini tantanali qayd etib beramiz. Juda ham ta'sirli jarayon, yoshlarimizga juda ham mas'uliyat yuklaydigan jarayon. Biz butun davlat nomidan mana shu tabrigimizni, ularni oilasini mustahkamlash uchun etadigan ritualimiz deymiz, mana shu qismlarimiz ularga juda ham qattiq ta'sir etadi. Shuning uchun ularni chorlab qolamiz. Tantanalar zalida istalik uchun suratga tushishadi. Tantanali qayd etib beramiz. Bunda oldingidek yana bir ko'plashib kelish, 10 kuyovni, 10 qizni o'rtog'i kelib, bu tartibsizliklar emas. Boyiga etgan karantin tartiblariga to'liq rioya etgan holda kelin, kuyovimiz bittadan dugonasi, do'sti bilan kelib, mana shu yerda nikohlarni rasmiy qayd etib, nikoh guvohnomalarini, oilaning birinchi hujjatini tantanali ravishda qo'llariga taqdim etamiz. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Karantin davrida oilaviy tantana, to'y, maraka marosimlarini o'tkazishning belgilangan talablarini buzgan shaxslar epidemiyalarga qarshi kurashish qoidalarini buzganlik uchun ma'muriy javobgarlikka tortiladi.